Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Azizlar, sizlar O'zbekona TV YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Umid qilamanki, oldingi pranklarimiz va videolarimiz sizga juda ham yoqyapti. Shuning uchun like'larni ayamasdan bosib tashlayapsizlar. Buning uchun sizlardan alohida minnatdorman. Like bosganlar, podpiska bosganlar, gazini bosinglar kerak. Sizlar bilan biz birgamiz jigarlar. Xullas, bilasizlarmi bugun kimni prank qilamiz? Ismoil Akbarov, TikToker. Ko'pchilik tanisa kerak. Hozir men Ismoil nomerini tanish bilishlardan topdim. Endi hozir Ismoilga telefon qilamiz. Qolganini birgalikda kuzatamiz sizlar. Qo'yib qoling. Пожалуйста, оставайтесь на связи. Ваш вызов в режиме ожидания. Временное ожидание. Call has been put on hold. Please, hold on the line. Whatever you want. Алло. Салам алейкум. Aleykümselam. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Kim bu? Ha, tanimasangiz kerak, yani Ismoil Akbarov siz bo'lasizmi aka? Ha. Tanimasam o'zim qachon oldim? Topdim aka, zarar bo'lib qoladingiz. Siz bilan bitta masalada gaplashib olsak bo'ladimi aka? Bo'ldi, qanday masalada? Singlimiz bilan video qilib qo'ygan ekansiz, o'sha masalada ko'rishib gaplashib olsak bo'ladimi? Yaxshi bo'ldi. Bu eski video aytasiz. Eski videolaringiz aka, men kecha kecha TikTokda rekda chiqib qoldi aka, o'shandan ko'rib qoldim men. Singlim unaqa emas edi, qatdan tushib qoldi, bilmadim. O'sha masala bo'yicha hozir siz bilan ko'rishib gaplashib olsak degan edim. Nima bo'lish kerak? Ko'rishib gaplashib olaylik, nima qilish kerak aka, aytaman sizga. Yo, unamasin aka, vaqtim ham yo'q. Cho'chiyapsizmi aka? Bo'ldi aka, erkakcha hal qilib olamiz, keling, gaplashib olamiz. Pingvinni oldida turibman aka. Pingvinni oldida? Aha. Bo'ldi, hozir o'shdan chiqamiz. To'yingizga mahalla bilan kelganmiz. Tushunmadim. To'yingizga mahalla bilan kelganmiz. Yo, aka, erkak kishimiz u. Bitta o'zim turibman. Bo'ldi, hozir chiqaman. Bo'ldi aka, kutaman. Mana akalar, jigarlar, Ismoil Akbar bilan gaplashdik. Hozir keladi prankni bombasi, bugun bo'ladi. Like va podpiska esdan chiqmasin jigarlar. Poddesha qilinglar. Haligi menga bunday yaxshi bo'ldi. Bir
Madem yapmak istediğini yaptın. Короче, maksat götün. Seriyoz. Tek yapıyorlar. Sabina. Yok değil mi? Ha. Yok değil mi? Ha yok. Oğlum, ahır dizi bu. Bir tükeneye, kim çıkardırsa, ahır.